bismillahir rohmanir rohim o'tgan darsda moviy roziyallohu anhuning xilofotlaridagi havorijlar voqeasini boshladik havorijlardan bir guruhlari mustavrid ibulafa degan o'zlarini bir kishisini o'zlariga boshliq qilib ba'at berishdi va kufaga hujum boshlamoqchi bo'lishdi kufada moiy roziyallohu anhuning hokimlari mog'irain shoba roziyallohu anhu bor edilar kishini siyratlarida aytdik havojijlarga ozroq yumshoqroq odam bo'lganlar shuning uchun ular o'zidan ketishdi mana shu paytgacha indamadilar hattoki endi kufaga bosib kelish darajasigacha borishgan shu voqeadan davom ettiramiz mu' roziyallohu anhuga havorijlar xabari yetdi ular hayyon ibn zabyon degan bir kishisining uyida jamlanib xurujga tayyorlanayotganliklari xabari keldi xavorijlarga shurta jo'natdilar shurta ya'ni polis ularni ushlab kelishlik uchun ularni ushlab kelindi mug'iraning oldiga ularga aytdilar mug'ira nima uchun musulmonlar birdamligiga dahla solyapsizlar deganlar nimaga ya'ni musulmonlarni bo'lyapsizlar xuruj qilib ular aytishdiki biz hech bunaqa narsa istaganimiz yo'q deyishdi işte. ya'ni to'qiya qilib işte Ta olishdida tan olishmadi yo'q hech istaganimiz yo'q chunki bular sahobalarni kofir deb olgandan keyin ularga nisbatan yolg'on gapirishdan ham tap tortishmagan chunki kofirga jangda yolg'on gapirish joizku al sal a deganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam jang xiyla shu e'tibordan bular qo'rqmay yolg'on gapiravergan hech bunaqa gap bo'lgani yo'q deyishdi ukishi aytdilarki balki bo'ldi dedilar menga xabar yetdiku sizlarni qilayotgan ishinglar dedilar so'ngra bu narsa sizlarni jamoatinglarda tasdig'ini topgan ham ya'ni birinchi marta emas hech haligi inkor qilishga hojat yo'q deganlarda nechi marta ko'rdik sizlarni jamoatinglarda bunaqa narsani deganlar mug'irani mana shu gapni gapirganliklari dalilki kishida bir narsa takror takror siyratida uchratilinaversa odam undan shubhalanishga haqqi bor keyin bir odamda hech bir shunaqa ish uchratilmagandagina undan siz shubhalanmaysiz lekin bir odamda qayta qayta bir narsa uchratiliaversa shubhalas undan masalan bir odamda mana qayta qayta xavorijlik uchratilinaverganligi uchun mug'ira shubhalanyaptilarda hech sizlarga bu narsa yolg'on emas nechi marta tasdig'ini topgan sizlarda de deyaptilar boshqa sohalarda ham yani bir odamda saroy mullalik murjiyalik uchratilaversa hech ajab emas sizga murjiyalik birinchi marta emas murjiya gap gapga gapirganingiz deb unga ayta olasiz haqqingiz bor hamma sohalarda demak insonga ana yani, shu laus deyilnadi bir jinoyatga o'rlashib yurgan bo'lsa shuni unga ayb qo'yish shubhalanish joiz bu ya'ni ular aytishdiki biz to'g'ri o'sha hayyon ibni zobyonni manzilida jamlandik bu lekin bizni qorimiz hayon ibn zobiyon biz uni oldida jamlanamiz u qur'on o'qib beradi bizga yoki biz unga qur'on o'qib beramiz dars qilamiz demoqchi bo'ldia xullas shunda mug'yer aytgan bularni qamoqqa olib ketinglar degan ya'ni tam olmas kan bular deganda yani, qamoq o'shanda qamoq tizimi joriy qilingan bo'lgan muorizalloh auni xilofotlarida balki bu umar roziyallohu anhuni xilofotlaridan boshlangan jinoyatchilarni tergov uchun qamab o'tirish lekin qamoq shuni bilaylik biz shariatda bir jinoyat uchun jazo emas qamoq tahqiq uchun ya'ni tergov uchun chiqarilinadi hozir mana ko'rasiz bir odamlarni o'n yillab qamoqqa olib tashlan olib kirib tashlaniladi jinoyati bo'lsa shariy jazo berish kerak desangiz jazo yo'q qamoqni o'zi jazo qamoqni o'zi jazo emas shariat aslida jazo uchun ya'ni tergov uchun vaqtinchalik joy keyin mana shu dalilki mana hozir bu ishni qilayotgan kishi sahobiy oijlarni qamash joizligiga yana takror aytyapman bu yerda yani, men haligi umrbod qamoq hozir mana tog'utlarni qamog'iga o'xshagan o'n yil yigirma yillik qamoqda aytmayapman tergov uchun ya'ni u kofirlar ham qamashligini aytmayapman musulmon davlati bo'lsa musulmon imorat bo'lsa xorijlar qo'zg'olon qilsa ana shunaqangi fitna qilsa yoki qo'zg'olonga da'vat qilsa ularni da musulmon boshliqlar olib kelib qamoqqa tiqib qo'yishligi tergov uchun yoki ki o'ziga kelishligi uchun joiz bu qayerda qilinadi bugungi kundagi bir respublikalarda emas jihod maydonlarida xavorij fikridagi odamlar hammani qo'lida qurol bor u yerda odamlarga takfir chiqarib o'ldirib ketmasligi uchun olib kelib qamib qo'yish ularni joizligiga mana shu narsa dalil bo'ladi sahobalar qilgan bu ishni işte, qamashgan bir yilga yaqin qamoqda turishdi deyapti mana qarang bir yil bir yilga yaqin qamoqda qilib qo'ygan endi qamoqda albatta ularni urmaydi so'kmaydi tushuntiradi o'qitadi o'rgatadi ularni ustida ishlanadi ya'ni keyin oxiri ularni birodarlari eshitib qolgan ahiylarni qamabdi deb keyin ular ham ehtiyotini olib qo'rqib hammasi ya'ni keyin to'qiya qiladigan bo'llgan ahiylari qamaldida endi ularni keyin hammasi to'qiyaga o'tib olgan hech kim o'zini haligi mazhabini e'lon qilmasdan finhona ish qilishga o'tib olishgan ularni boshlig'i bor ediyu xalifasi mustavrid ibn ullafa degan u chiqib ketdi o'sha paytda kufadan qochib ketgan xero degan mintaqada bir hovliga tushib yashirinib yashagan o'sha yerda uning ashoblari uni oldiga ki borib kelib turishardi kechasi bilan bidor bo'lib chiqishardi ular ya'ni kechasi bilan darslar qilib chiqishgan pinhona berkinib yasayapi keyin ashoblari uni oldiga ko'p kelib ketavergandan keyin shu yuqoridagi mustavrid ullafa osha ashoblariga qarab aytganki bizni oldimizdan ketinglar sizlar bu yerdan degan yoki yani, bu yerdan ko'chaylik hammamiz chunki men sizlar xabar topib qolinishinglardan ya'ni sezib qolinishliklardan sizlarni men xotirjam emasman ya'ni biz ko'p kirib chiqib qo'ydik bu yerga deganda sezib qo'yildik biz bu yerdan tezda ketishimiz kerak degan shu joyiga ham e'tibor bering qarang mana Xavorijlarning odati uyda ichida o'zi qo'rqib yurib berkinib yurib xalifaman deydi o'zini qanaqa xalifa bo'ladi uyda ichida qo'rqib berkinib yurgan odam aslida uyni ichida berkitib qo'rqinib yurish ayb emas rasululloh ham da'vatni boshida mana makkada berkinib uyma uy e, arqom aarqomni uyida berkinib davat qilganlar bu ayb emas lekin xilofat e'lon qilish berkinib yurgan holatda bu aybda bu hatto shu narsani abdulloh ibn abbos roziyallohu anhu roziyallohuan abdulloh zuberga ayb qilgan abdulloh zuber oxirigacha tish tirnog'igacha xilofatni mana umaviylarga bermasdan turaverganda ana shuni aytgan bu dumini o'rab kirib olgan makkani ichiga degan qanaqa qilib xalifa bo'ladi biz narigi tomonga bayat beramiz deb umaviylarga bayat berbyuborganlar aslida abube haqli bo'lsa ham chunki odam berkinish ayb emas lekin xalifa bo'lib berkinib olishligi ayb xalifa bo'lgandan keyin u odam odamlarga qalqon bo'lishi kerak ali imom junna deganlar rasululloh sallallohu alayhi vasallam xalifa qalqon deganlar u berkinib qochib yurmaydi u agar berkinib qochib yursa tushish kerak bo'ladi xalifalikdan demak yaramay qolgan bo'ladi xalifalikka ya'ni hozir bularni ishi ham shunaqa bo'lyaptida o'zi e, nima mustavrit degani uyda berkinib o'tiribdida endi xalifaman deb qochib yuribdi va bu xabar keyin yetib kelgan ya'ni, yani ularda haligi muridlari berkinib yurganligi odamlar uylarida endi boshpanalar berganda o'shalarga mana shu uchun aytamizu hovorjiga boshpana berish ham mumkin emas uni berkinib asrab olib yurish ham mumkin emas haligi hadisga tushadi bu man ahdasa hadasan kim islomda bir bidat paydo qilsa yoki o'sha bir bidatchiga boshpana bersa unga ollohni la'nati bo'lsin deyilgan hadis ma'nosini aytyapman e. bir bidat paydo qilsa inson o'zimi yoki bir bidatchiga boshpana berasizmi havorij bo'ladimi murjiy bo'ladimi qanaqa bo'lgan taqdirda ham ana shu uni ta'minlaysizmi ya'ni kim bo'lgan taqdirda ham ana shu bidatchiga boshpana berishga tushib qoladi o'shani yo'liga rivoj qo'shish bo'lib qoladi bu ya'ni xullas keyin mana shu xabarlar shobaga yetib keldi chiqib odamlarga gapirganlar ogohlantiryaptilarda men bilib yuribman sizlar boshpana berib yuribsizlar uyinglarda berkinib yuribdi davat qilib havorijlar deganlar allohga hamis sano aytdilarda de, ammo bad dedilar bildinglar sizlar ey odamlar men sizlarni jamoatinglarga ofiyatni yaxshi ko'radigan odam edim degan ya'ni aytdikku mu'ira roziyallohu an judayam bag'ri keng bo'lganlar havorijga ham shiyaga ham indamagan avvalida ha olloh o'zi hisobini biladi bularni deb qo'yib qo'yganlar lekin bular o'zidan ketyapti mana qarang shuning uchun ogohlantiryaptilarda bilasizlarku men sizlarni jamoatinglarga ofiyatni yaxshi ko'rgan odam edim sizlardan ozorni tiyadigan odam edim men bugun ollohga qasam qo'rqyapmanki bu ishlar sizlarni ahmogiylardan bir odobsizlik ekanligidan qo'rqyapman shunda ham uzr beryaptilar qarang ya'ni bu havorijlik qilinayotgani ichilarda shu ahmoqlaringni bir odobsizligidan deb o'ylayapman ammo halimlaring taqvodorlaring unday qilmaydi bilaman deyaptilar qarang shunda ham baribir odamlarni hammasini bir xil hukm qo'ymayapti mana bu ham ah, bir adolat bir joydan havorij chiqsa o'sha yerdagi odamlar hammasi havori bo'lib ketmaydi endi bu ahmoqlari shunaqangi bir odobsizlari deyapti mana havorij halimlaring taqvodorlaring unaqa emas degan bilaman dedi va allohga qasam men lekin qo'rqyapman men sizlarni halimlaring taqvodorlaring ham qo'li bog'lanishligidan o'sha ahmoq johillarni deb shuni kasriga qolishligidan boshqa chora topolmay qolishimdan qo'rqyapman deganlar ya'ni hozir bunaqangi qo'zg'olon qiluvchi bo'rgandan keyin ahmoqi qaysi taqvodori qaysi ajratib bo'lmaydiku uni hammasiga yoppasiga bir hujum qilinishga to'g'ri kelib qoladi keyin bu ahmoqlarni deb taqvodorlaring ham halimlaring ham jazolanib qolishligidan men qo'rqyapman deganlar chunki <laughs> ajratib bo'lmaydida endi bir mintaqaga hujum qilingandan keyin qayerdan bilasiz qaysi nimaligini shuning uchun yaxshilikcha o'zinglardan bilib ey odamlar ahmoginlarni tiyinglar bizdan deganlar ya'ni biz bilmayapmiz sizlar bilasizlarku ki, ichinglarda kim shunaqaligini mana shu gap judayam kerak rostdan ham masalan ko'p jamoatlarga xavorijlik ay qo'yilinsa ular aytadiki ha bilamiz bizni ichimizda bor o'sha xavorijlar deydi ha uni tiyib qo'yish kerakda o'shalarni tashqaridagilar o'shalarni de, de, deb sizlarni taqvodoringlarni ham xavorij deb orayotgan bo'lsa demak sizlarni vazifanglar shunda o'zinglar bilasizlarki kim qilayotganini shu ishlarni shuni tiyib qo'yish kerak yoki tiyib olmasa bariyligini e'lon qilib qo'yish kerak ana yani, shunda bu odam aybsiz bo'ladi rostdan ham e'lon qilgandan keyin hozir mu mana shuni ogohlantirganlar sizlar ishinglardagi aqllilar ishinglardagi ahmoqlarni tiyib qo'ysin deyapti balo toki hammalaringga yopirilib kelmasin degan ya'ni hammenga yoppasiga hujum qilmaylik ogohlantiryapman dedilar menga aytildi de, bir kishilar sizlardan e, misrda misrdan maqsad kufa bu yerda ya'ni misr shahar deganida chunki doim bilib olinglar mana al misr deganda mana misr davlati nazarda tutinmaydi misr davlati aliflomsiz keladi misro misru ana shunday keladi hech qachon al misr deb kelmaydi mana hozirgi misr davlati al misr desa u shahar degan narsa nazarda tutiladi bu yerdagi al misrdan maqsad kufa xullas xullas aytyaptilarki men bildim shu kufadagi sizlarni odaminglar ba'zilaring ixtilof chiqaryapti deganlar allohga qasamki qaysiki arab qabilalaridan bir qabirani ichida shu shaharda chiqsa ular deganlar ularni de, men hammasini quritib yuboraman qabilasi bilan endi qattiqqo'llikka o'tyapti mana qarang agar qaysiki qabila boshpana berib o'sha havorijlarga o'shalarni yashirib yurganligini bilsam deyapti qabilasi bilan quritaman degan va uni shunday ibratli qilib unga azob beraman degan ulardan keyingi o'zlaridan keyingilarga o'rnak bo'ladigan qilib azob beraman ularga deyapti shuning uchun har bir odam nadomat pushaymon pushaymon bo'lishdan avval o'ziga qarasin deyapti ya'ni o'zinglarni yig'ishtirib olinglar ichinglardagi ahmoginglarni deyaptida men bu maqomda sizlarga hujjat qoim qilish uchun sizlarga uzr berish uchun turdim deyapti hammasi bu gaplar mug'tshoba roziyallohu anhuning so'zlari so'ngra mug'atshoba roziyallohu anhu bu odamlarning kattalariga ya'ni kufani qabilalari boshliqlariga odam jo'natdilar ularni chaqirganlarida endi yuqorida ommatan xalqqa xitob qilingandida endi kattalarni yig'ib ularga xos yana xitob qilyaptilar ularga aytdilar o'zinglar bilgan mana shu ishlar sodir bo'ldi mana va eshitgan gapinglarni men sizlarga aytdim mana shuning uchun sizlardan har bir rais o'zining qavmiga kifoya qilsin degan ya'ni hamma rais o'zini qavmidan javobgar agar bir qavmdan shunaqangi qo'zg'olonchilar havorizlar chiqsa men o'sha raisni ushlayman deyaptida shu javob beradi menga degan va aks holda undan o'zga iloh yo'q bo'lgan ollohga qasamki la la lat men shunday o'zgaraman deyapti ya'ni men halim deb bilasizlar sizlar lekin shunday o'zgaraman sizlar bilgan narsadan sizlar munkar qilgan ya'ni inkor qilgan holatga aylanib qolaman deyapti ya'ni sizlar yaxshi deb bilgan odamdan yomon degan odamga aylanib qolaman deapti hamma bu halim deb bilardi lekin aytyaptiki endi ko'rasizlar deyapti shunday de yomon odamga aylanib qolaman degan va sizlar yaxshi ko'rgan holatdan sizlar yomon ko'rgan holatga aylanib qolaman keyin malomat qiluvchi o'zini malomat qilsin men emas ogohlantirgan odam uzr berdi degan ya'ni bu bir qoida arab tilida anzar deydi yani bir odam ogohlantirib ish qilsa bu odam keyin uzr bergan bo'ladi bu odamga malomat yo'q keyin hozir shuni aytyaptilar men ogohlantirdim sizlarga hujjat qoyim qildim kabile deganlar keyin ana shu qabila boshliqlar qabilalariga ketdilar hammasi odamlardan borib ollohni o'rtaga qo'yib islomni o'rtaga qo'yib so'radilar kimdaki shu havorijlik fikrini bilsanglar fitna qo'zayotganligini bilsanglar ana shuni ko'rsatinglar bizga deb boshliqlar qabilalarni qo'lga oldi keyin mana yoki chiqib ketsin jamoatni ichidan bizni qabilamizni ichidan ya'ni endi mana shu narsa mana dalilki e, islom davlati bo'lsa deyapman yana takror aytyapman qarang bu juda shubhali gaplar bular hozir s vahobiyedi havorij edi salafiy edi deb de, sotib berishga mana shu narsalarni hujjat qilishi mumkin ularni ko'pini hali shu kitob o'qimaganda mana shu narsalarga kallasi ham ishlagani yo'q agar shu narsalarni o'qib qolsa ular xudo berdi unga keyin mana deydi havorijlar sotib berish deydi hammasini ushlab berishlikka ana shu joyiz deb dalil chiqarib ko'tarib chqadi bu alhamdulillah bularni kallasi ishlamaydida kitob ham o'qimaydi ya'ni ana shuning uchun bu narsalarni hali ko'pchiligi dalil deb topa olgani ham yo'q endi aytyapmanki lekin bu narsa hozir siz kim uni qilayotganligiga e'tibor qarating buni islomiy davlat boshlig'i qilyapti xalifa xalifani omili ya'ni hokimi mog'iratim qilyapti bu narsani unda chunki bu havorajlarni olib kelib qamoqqa tiqilganda ham hech qachon ularni olib kelib iymonidan ayrilmagan ularni balki ustida ishlanib ularga din o'rgatilingan to'g'ri manhaj o'rgatilingan ibodatiga hech kim ular to'sqinlik qilmagan hozir qamatsa nima bo'ladi kofir bo'lib chiqadi qamoqdan to'g'rimi umuman namoz o'qimaydi kofir bo'lib chiqadi harom yedirishadi unga hech qachon shuning uchun bugungi kundagi jamiyatga bu hukumatlarga bu narsani qo'llanilmaydi uni odami bor qo'llaydigan musulmon amir shunaqangi diniga tazyih yo'q bo'lgan paytda uni olib kelib qamalinadi suning uchun aytyapmiz bu narsa jihot maydonlarida yoki islomiy bir imoratlar o'rnatilinsa o'sha yerlarda amal qilinadi ana shunda bir odamlar o'zicha hissiyotga berilib chirqillab chiqmaslik kerak ahiylarni qamab tashlayapti qayerda bor ekan bunaqa qilib qamab tashlash deb qalmaydida mana shunaqani fina qo' keyin endi mana shu narsani o'z navbatida ko'pchilik jihodga tana deb biladi lekin hech qanday islom imorati xilofoti bu narsadan xoli bo'lmagan ekan qarang ya'ni hozir bir jihot jamoati tashkil topsa uni ichida mana shunaqangi havorij chiqsa keyin ular uni havorijlarni qamasa ha bularing o'zini o'zi go'shtni yeb yotbdi qanaqa jihot bu deydi bir birovini qamab o'ldirib yotbdi bular deydi a bir birovini qamab o'ldirish har qanday xilofatda bo'lgan ekan mana bu hech qanaqa tana bo'lmaydi har qanday jamoat bunaqa odamlardan xoli bo'lmaydi va u o'z navbatida hozirgi kunda har qanday respublika bundan xoli emasku qanaqa respublika bor ayting menga u yerda bironta muxolif yo'q davlatga shunaqangi davlat bormi hech qayerda bir zamonda hozir hech zamonda unaqangi davlat yo'q qanday davlat bo'lsin albatta uni ichidami tashqarisidami unga muxoliflar bo'ladi qamaydi qanchasini qanchasini keyin surgun qiladi deport qiladi boshqa joyga haydab yuboradi demak bu davlatga hech qanaqangi tana emasku unaqangi muxoliflar bo'lishi xuddi shunga o'xshash jihodda ham mana shunaqangi fitnalar bo'lishi bir gog'i haori bo'lib ketib bir yog'i murjiy bo'lib ketishi bu jihodga tana bo'lmaydi hech qachon xullas keyin mana shu orada bularni xalifasi berkinib yuribdiyu ana shu ushlab ushlab bo'lgan voqealar haligi qabila bo ha boshliqlar hammasi o'zini qabilasidagi havorijlarni ushlab berish kerakligi havorijlar boshlig'i xalifasi mustavrid ibn ullafaga yetib bordi ushlab beryapti ekan hamma qabila havorijlarni deyishganda u abduqays qabilasining bir manzilida berkinib yurgandi bu yerdan qochib ketdi keyin mana xabar kelgandan keyin endi ushlab berishadimi deb o'ylaganda qochib ketdi mug'ira bilib qoldi mana shu bo'lgan voqeani ya'ni bu bilib qoldi deganligi dalilki mug'irani odamlari bo'lgan mana ichkarida mana o'sha hozirgi zamondagi davlat xavfsizligi degan tashkilot bo'ladiyu odamlarni ichida yurib pismiqlarcha ma'lumot to'dalab yurishadi ana shunga o'xshagan tuzumlar tashkil qilishgan bo'lganda ular mug'ira shuning uchun bilib qoldi qayerdan qayerga qochyapti bu mana izini topdida uni mutavrid va ularni izidan havorijlarni izidan maqilibn qaysir royahiyni jo'natdi musulmon qo'mondonlaridan bu kishi ya'ni maqr uch ming kishi bilan jo'natdi chunki bular xavorijlar o'zi bor yo'g'i uchyuta to'rt yuzta odam edi lekin qattiq urushgan o'lsak jannatga ketamiz deb o'limdan qo'rqmagan ular shuning uchun katta jamoa tashagan uch mingta odamni jo'natdi qarang uch yuzta to'rt yuzta odamni orqasidan lekin ular yo'lga chiqqanlarida ularni izidan izini topishlikda charchoq topdilar deyapti ya'ni charchadilar xolos. qochishganda haligilar yani chap berib qochishgan Va indaha shunda hovorijlar urushmoqchi bo'lgan ularga chap berib qochib ya'ni aytmoqchiki havorijlarni taktikasi shunday bo'lganki saharoni o'rtasiga qaratib olib qochgan bu musulmonlar orqasidan ya'ni uch mingta askarni orqasidan e, yugurtirgan ular taktikasi shunday bo'lganki sahroni o'rtasiga olib borib charchatib musulmonlarni keyin o'sha yerda o'ldirish bo'lgan charchatib ya'ni qopqon bo'lganda xullas sahroga qarab qochishgan ya'ni mana shu paytda maqliqos qo'mondon bu havorijlar taktikasini sezib bu, qolganlar bular bizni hozir cho'lga qaratib olib qochyapti savol tug'iladi ular o'zi o'lmaydimi hu ular charchamaydimi qiziq joyi ular charchamagan xavorijlar ana shunaqangi odatda pishiq bo'ladi juda yam jasadiy jihatdan ular charchamagan ular o'zi chidagan o'rgangan ana shunaqa qochgan pisgan hayotga ular lekin mana o'rganmagan musulmon askarlar bu yerda ular sahroda o'rtasida charchab suvsizlikdan o'lishligi mumkin edi shuning uchun maqubniqoy sezdilar ularni mana shunaqangi e, taktikasini uch mingta askarni hammasi bilan orqasidan qo'llamaganlarda balki bir guruh ajratganlar uch yuzta yaxshi yaxshi chavandozlarni va ularni orqasidan shu uch yuzta odamni qu'yib yuborganlar qani boringlarchi qayergacha qochadi deganlarda faqau borib quvlab s uch yuzta musulmonlar mana bu yerda uch yuzta havorijlar bilan urushdi uch yuzta to'rt yuztacha bo'lgan ular ham lekin musulmonlarni mana shu uch yuztasi havorijlarni oldida sobit turolmadi chunki aytyapmiz ular juda ashaddiy urushgan ular o'lsak jannatga ketamiz deb umuman dunyoni o'ylamay urushgan holbuki ikki jamoat adadi ham uch yuztacha otliq edi deyapti mana qarang ya'ni uch yuztaga uch yuzta ko'p emas lekin turolmadi musulmonlar ularni qarshisida ana shuni ular haqligiga alomat de o'ylaydi keyin ana bizda ahiylar deydi hech qachon jangdan qochmaydi ammoa tumdarqa bo'lib qochib ketadi deydi jangdan qochmaslik haqlik alomati bo'lavermaydi hamma vaqt ham sahobalar ham qochgan jangdan uhud jangida mu'ta g'azotida hunayn jangida sahobalar ham qochishdi lekin har vaqt u sobitlik haqlik alomati bo'lavermaydi qochish nohaqlik alomati bo'lavermaydi xullas turolmadi mana uch yuzta musulmon xaorijlar uch yuztasini oldida va mana bu voqea mazor degan yerda bo'ldi basraning shimoliy qismida o'sha mintaqalarda bo'ldi ya'ni mana bundan keyin o'sha vaqtdagi voliylardan biri abdulloh ibn omir basrani voliysida kufani voliysi bo'lsa bu, bu kishi hozir abdulloh ibn omir basrani voliysi edi basraga yaqin joyda mana shu xabar bo'layotganini bilib qolgandan keyin yordam jo'natgan yana uch mingta odam jo'natgan qarang o'zi uch mingta kufadan kelguvdi mug'irtishubani oldidan yana uch mingta basradan kelyapti musulmonlar ya'ni bor <laughs> yo'g'i <laughs> uch yuzta xavorij o'zi ana shunga shuncha olti mingta odam kelyapti mana xavorijlar <laughs> ularni talab qiluvchilar ko'payib ketganligini ko'rishgach ular orqaga qarab qochishdi kufaga qarab maqni qoyis bilan urushmoqchi bo'lishgan hozir basarga qarab olib kirib ketayotgandida ular musulmonlarni endi bu yoqqa qarab qochyaptin kelgan joyga kufaga qarab qochishdi maqnqos bilan urushmoqchi bo'lishdi va vahdahum o'shalar bilangina urushmoqchi işte. bo'lishdi ya'ni musulmonlarni ikki bo'linmasini bo'lib olmoqchi bo'lganda hoorizlar basraliklar bilan kufaliklarni uch Kufa mingta uch mingtasini ikkalasi ham bir bo'lib qolmasin deb shuning uchun qochishdida borib maqlnyasor bilan bo'lgan uch mingtaga urushmoqchi işte. bo'lishdi ya'ni basrani askarlaridan uzoqroq shunaqa e, taktika qo'llashdi işte. shunda kufaliklar ularga yetib oldi orqasidan kufaliklar ularga yetib olishdi işte. ular bilan urushihdi ulardan bor yo'g'i beshta işte oltitasigina omon qoldi ya'ni endi uch mingta odam o'ldirganda e, endi uch yuzta odamn hovorijni hammasi qirib ketdi qirilib ketdi havorijlar faqat besh oltitasi qoldi va shuningdek ularni katta xalifasi mustavrid ibn ullafa ham o'ldirildi shu bilan birga shu jangda yuqoridagi jo'natgan qo'mondon ibn qaysil royahiy ham o'ldirildi musulmonlarda ham qo'mondoni ketdi yuqoridagi hovorijlar qo'mondoni mustavridi ullafa ham o'ldi bular ikkalasi bir birini muborazada o'ldirgan ekan ya'ni yakkama yakka jangga chaqirganda maqil ibn maqa yuqoridagi havorijlar boshlig'i mustavrid ibn ullafani jangga chaqirgan kel shuncha odamni urushtirmasdan qo'rqmasang e, kel ikkalamiz yakkama yakka urushaylik deb urishshganda ikkalasi ham bir birini qilich bilan urib ikkalasi ham bir birini o'ldirishgan ho'p endi maqilqoy ana shunda shahid hisoblanadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam deganlar havorijlarni o'ldirgan odamga ham jannat bo'lsin havorijlar uni o'ldirgan odamga ham jannat bo'lsin hozir maqlibnqois roziyallohu anhu demak ikkalasini ham qildilar mana shu yerda havorijlarni boshlig'ini o'ldirdi ham va u ham uni o'ldirdi havorijlarni qo'lida o'lish fazilat shahodat Şah u ammo xavorij bo'lsa endi ahvoli og'ir uni ularni rasululloh 'sha jahannamni iti deganlar do'zaxga kirishligi ularni ana shu katta ehtimol do'zaxga kiradi to'g'ri musulmon desak do'zaxdan chiqadi bir kun lekin katta ehtimol ularni jahannam iti deyilganda do'zaxga ketadi u shahid bo'lmaydi hech qachon ya'ni xavorij illo kimlardir masalan hech bir ilm eshitmagan kimdir uni boshini ayntirib olib chiqib ketib qolgan bilmagan havoriji nimau ahli sunnasi nima va e, unga dalil yetib bormagan shunaqa odamlar bo'lsa endi uni hisobi ollohga olloh o'zi niyatiga qarab uni hisobini qiladi lekin mana dalillar yetkazilgandan keyin ham hujjatlar yetkazilgandan keyin ham yoki o'zi hujjatlarni yechishlikka imkoni bo'lib turib mutasiblik qilib yurgan odamlar ular ahvoli og'ir bo'ladi xullas mana shu uh, xalifasi ularni mustavrid ib ullafa o'ldirilgandan keyin ularni havorijlarni ta'siri ancha yengilladi ya'ni tarqab ketishganda bosh ketgandan keyin o'zi qolgan tuch ta to'rt ham o'ldirib yuborildi shunday qilib bir sira xavorijlar fitnasi tinch edi mana r bundan keyin yana chiqishgan ular o'sha hadisni yana aytamiz rasulullohni bashoratlari bor har safar bir shoxi chiqsa bularni qirqilaveradi shoxi chiqsa qirqilaveradi deganlar savol nega chiqaveradi bular nimaga olloh shuni taqdir qiladi bu savol bunga savol bilan javob berish mumkin nimaga tirnog'imiz o'saveradi qirqaveramiz o'saveradi qirqaveramiz o'saveradi shu chiqmasa bo'lmaydimi shu kerak emas narsa ekan to'g'rimi qirqib tashlash kerak ekan har hafta olish sunnat ekan uni qirq kundan oshib ketsa harom ekan tuklarni mana tirnoqlarni olish nimaga chiqaveradi shu olib tashlash kerak bo'lsa nima deysiz shu savolga javobda endi chunki chiqish kerak deysiz tirnoq ko'p joyda ish beradi faqat hadidan oshib ketsa uni qirqilinadi tirnoqsiz bir ish qilib bo'lmaydi odam agar tirnoq o'smay turaversa bu yilanib e, ketadi lekin o'sish kerak xullas hikmati ko'p tirnoq o'sishligini olib tashlash kerak degani u yo'q bo'lishi kerak degani emas to'g'rimi ana shunga o'xshash ummatni ichidan ham havorij chiqaveriida hikmat ko'p bular ana shu o'sgan o'simta tirnoqqa o'xshaydi ularni o'sib ketgan sari olib tashlashga buyurilgan lekin bu degani u o... shu chiqmaydi degani emas chiqaveradi <withered> olgan bilan mana keyinchalik ziyod ibn abi basraga <Basilica> amir bo'lgach ya'ni u shubadan keyin yoki yuqoridagi abdulloh ibn omirdan keyin basraga nima voliy bo'ldi ziyod ibn abi abdulloh ibn omir dedikmi yuqorida shu kishi abdulloh omir ya'ni basrani voliyi edi shudan keyin ziyod ibn abi voliy bo'ldi ziyod ibn abi kim ziyod ibn ziyodiaba bu muo roziyallohu anhuni ukasi deyilgan havorijlar bu kishidan juda qattiq qo'rqishdi keyin chunki qattiq qo'l bo'lgan havorilarga lekin baribir -bar birlari chiqdi yana huruj qilib sahmi ib g'olibul xojaymi degan bir havori chiqdi va ahvozda ahvoz mintaqasi hozirgi eron mintaqalarida ya'ni o'sha yerda qo'zg'olon qildi fitna paydo qildi so'ngra qaytib yana bergiib yo'q bo'lib ketdi va omonlik talab qildi ya'ni bo'ldi tavba qildim omonlik beringlar menga deganda de. lekin o'sha yerdagi basrani voliysi ziyod ibn abi omonlik bermadi unga uni o'ldirdi senga omonlik yo'q degan hovorijga chunki mana yani bu yerda savol tug'iladi axir kofirga omonlik beriladiku so'rasa olloh qur'onda aytib qo'yibdibir mushrik sizdan himoya so'rasa omonlik so'rasa omonlik bering ollohni kalomini eshitsin degan savol mushrik omonlik so'rasa berish kerak nega endi havorij omonlik so'rasa bermayapti chunki bu bir marta omonlik so'rab ikki marta omonlik so'rab uch marta omonlik so'rab hammasida xiyonat qilib kelgan bular ana shunaqa yani paytda keyin omonlik berilmasligi joiz bunga dalillar bor rasululloh sallollohu alayhi vasallam haligi bir shoirni jangda ushlab olganedilar rasulullohni mazxara qilgan shoirni kechiring dedi omonlik bering qo'yib yuboring qizim bor o'g'lim bor dedi qo'yib yubordila keyin yana ushlab oldilar yana shunday yalindi musulmon odam bir teshikdan ikki marta chaqilmaydi deb o'ldirdilarmi ana shunga o'xshash hoorijlarda ham ikki marta uch marta omonlik berilgan sari ular omonlik bergan odamni ham yuziga oyoq qo'yib yana fitna qilib takfir qilib hammani o'ldirib musulmonlarni omonlikni behurmat qilgandan keyin ularga omonlik bermaslik joiz musulmon odam bir teshikdan ikki marta chaqirmaydi chunki mana shu paytda haligi tangani bir tomonini ko'rgan odam haligi oyatlarni ko'tarib keladida yuqorida aytgan oyatimizda ey axir mushrikka omonlik berilgan sen nimaga musulmon bu hoorijga omonlik bermayapsan deydi bu mushrikka o'xshab va'dasida tursin hech bo'lmasa mushrik va'dasida tursa unga ham omonlik beriladi va'dasi turmagandan keyin omonlik berilmaydi xullas ziyod unga omonlik bermadi uni o'ldirib yog'ochga osib qo'ygan mana senga ibrat bo'lsin deb haligi a'zolarini quzg'unlarga yim qilib hochga osib qo'ygan hijriy qirq oltinchi yilda bo'ldi bu voqea va shu vaqtni o'zida yana biri chiqqan xotim degani va uni asli laqabi ekan bu xotim ismi yazid ibn molikul boliy bo'lgan uni ziyod ibn abu sufyon bahranga surgun qilib yuborgan o'sha yerga borib daf bo'ldi deganda so'ngra unga izn bergan qaytarib olib kelgan oldiga yana unga aytganki sen shu shaharni lozim tut degan ya'ni shu yerdan jilma ya'ni shu yerda sen yani, tinchgina yur deb shu yerga qo'yib qo'ydi xullas ilzam isrok degan va muslim ibn amir degan odamga aytganki sen shunga zomin bo'l degan kafil bo'l mana bu narsa ham havorijlarni kafillik bilan bir mintaqaga olib kirish joizligiga dalil ya'ni kafil bo'lmasa olib kirmayman deyishga masalan tasavvur qiling musulmonlarni bir mintaqasi bor bir havorij kirmoqchi o'sha yerga yashamoqchi teginmayman hech kimga deyapti ana shu paytda bir musulmon kafilligiga olish kerak uni teginmaydi hech kimga men kafilman ana shunga fitna qo'zg'amaydi hech kimga takrir chiqarmay indamay yuradi deb kafilligiga birov uni olsa ana shunda olib kirilishi mumkin aks holda olib kirmaymiz deyilsa bu narsa islomda bor ekan mana tarixda xulofolar siratda mui rozanhu siyratida chiqyapti mana shu narsa mana qarang shuning uchun ham ziyod abu sufyan aytyaptiki muslim ibn amir degan bir odamga sen ana shunga zomin bo'l olib kiraman shuni basraga degan unamagan u men zomin bo'lmayman degan chunki bilganda u ham bularga zomin bo'lib ham pushaymon qiladi odam odamni shunday yuzini shvit qiladi kafil bo'lasiz yuzizga oyoq qo'yib yana kirib fitna qilib o'tiradi odamlarni sizga ham ishonchi qolmaydi keyin kaltak sizni boshingizda sinadi sen olib kelgansan ana shuni deydi shung uchun ham bu kishi hozir zomin bo'lmayman men hovorijga degan faqat uyidan uzoqda uxlasa men sizga xabar berib turaman degan demak uy qamog'iga olindida buni hozir kafil bo'lmayaptiyu uy qamog'iga olinyapti uydan uzoqda uxlasa men sizga xabar beraman uydan uzoqda uxladi degandi bular kechqurunlari ko'rshapalakka o'xshab chiqib haligi o'zlaricha darslar qilishganda ana shuni aytyapti uyidan uzoqqa ketib haligi sheriklari bilan uchrashib bir darslar qilib shunaqangi jamoatlar uyushtirishsa sizga bildirib turaman degan rozi bo'ldi shu narsaga ziyod ibn abu ziyodau muslimni amrini xullas unga boshqosh qilib qo'ydida keyin bir kuni ziyod ibn abu suyonni oldiga muslim kelib aytganki bugun o'sha xotim kechasi uyda uxlamadi ketdi bir joyga u degan mana qarang ko'rdigizmi odam bo'lmaydi bular omonlik bergan odamni yuziga oyoq qo'yadi mana ana shuni bilganda shuning uchun aytdiki bugun kechasi uyda uxlamadi bu degan ketdi bu buerda haligi o'zini atbosini oldiga uchrashgani ketgan o'sha bilan degan keyin shunday buyurgan an uni o'ldirildi chunki mana bir kun o'tdi o'n kun yigirma kun bir oy yashab baribir ichidagi shu alami quzaveradi uni ya'ni ana shu uchun ushlatganda keyin o'ldirilgan o'ldirildi va bohila degan mintaqaga otib yuborildi jasadi qilib tashlab ketilgan endi bu musulmonku axir deyilishi mumkin musulmon to'g'ri lekin kofir deganlar ham bor ularni kofir degan mazhabga ko'ra janoza ham o'qilmaydi shuning uchun una o'qisa ham o'zini qarindoshlari o'qisin o'sha şey, ixtilofga ko'ra rasululloh sollallohu alayhi vasallam shuning uchun deganlar ot qavmi o'ldirilgandek o'ldiraman ularni deganlar o'sha ot qavmi o'ldirilgandek degani mana ot qavmini siyratida o'tdikku ilma teshik bo'lib shamol ularni uchirib hammasini har yoqqa otib yuborgan ana shunaqa qilib har yoqqa surgun qilib uloqtirib o'ldiraman yani deganida bu xor qilib o'ldiraman degani ot qavmi o'ldirilgandek qilib o'ldiraman degani keyin endi mana bu narsalar hozir hijriy qirq oltinchi yillarda bo'layotgan bo'lsa hijriy elliginchi yilda yana ikkita havorat chiqdi endi bular ikkita bitta deganda ikkita bitta emas ikkita bitta bo'lib jamoat tuzgan bular bularda shunaqa qobiliyat bor jamoat tuzk uchta usta bo'ladi ular har qachon mana bir joyga bittasi borib olsa oradan bir yil o'tadi o'tmaydi qaraysizki o'ziga bir uh, guruh to'dalab bula olgan bo'ladi ilmsiz bo'ladi o'zi bo'lmasa ilmi ham bo'lmaydi pul ham bo'lmaydi qanchasini qarasangiz lekin ajablanasiz bularni qanaqa qilib bunaqa odam to'dalab oladi deysiz chunki shayton yordam beradi haqiqiy ahli sunnadan bo'lgan odam odam to'dalayman deb qiynalib ketadi bular odam to'dalayveradi chunki shayton bularga yordam beradi odam to'dalashga yani bu hech qanday ajablanmaslik kerak mana shuning uchun ham har doim odam to'dalab chiqaverishgan elliginchi yilda yana ikkitasi chiqdi xullas basrada zahaf attoiy degani bilan qoribul ayodiy degani chiqdi yetmishtadan odam bor edi har birida deyapman mahuma yoki ikkalasida hammasida bo'lib yetmishtadan odam bor edi lekin ikkalasi ham ashoblari ham yana o'ldirilgan chunki ziyod havorijlarga juda qattiq qo'l edi ya'ni ibn abu ediziyod havorijlarni hammasini zirqiratgan umuman haligi ozgina chiqqan havorijdek fikri bor odamlarni ham o'ldiravergan ya'ni yoki qamagan yoki surgun qilgan hammasini o'ldirmagan bo'lsa ham va basraga samratib jundub qo'ygan ya'ni ziyod o'zi kufada amir bo'ldida basraga samratib jundub roziyallohu anhu sahobiy shuni qo'yib havorijlarga qattiqqo'l bo'lishni u kishiga ham buyurgan ularga haligi ko'ngilchanglik qilmang deganda havorijlarga rostdan shu ko'ngilchanglik qilish kerak bo'lsa biz qilib ko'rganmiz mana shunaqa havorizlarga ham bularda ko'ngilchanlik tuzatmaydi ekan haqiqatdan ham bekorga olloh o'zi shunaqangi voliylarni olib kelmagan bularni ustiga qadimdan mana mana ali roziyallohu anhu ham ularga ko'ngilchanlik qilsalar ko'rdingiz mana oxiri o'ldirishdi işte, alini o'zlarini hasan ularga ko'ngilchanlik ke qiluvdi kelib hasanga takfir chiqarib tagidagi glamigacha ko'tarib ketdi hasanni mana qarang bularga ko'ngilchanglik yaramaydi ekan yani. bularga haqiqatdan ana shunaqangi qattiqqo'l odam kerak shuning uchun ham abu sufyon aytgan samratjundeb roziyallohuanhuga bularga qattiqqo'l bo'ling ko'ngilchan yani. bo'lmng ega mana ham bularga ko'ngilchaylik qilib u kishini o'ziga qo'zg'olon qilib kufani u kishini olib qo'ymoqchi bo'lishdi keyin oxiri aytdilar <laughs> endi men yomon odamga aylanaman dedi shu paytgacha meni yaxshi odam deb yuruvdinglar endi yomon odamga aylanaman dedi bu demak xoorijlar sunnatida ana shu narsa haqiqatdan ham to'g'ri ekan yumshoq odam yumshoqlik qilsa bularga battar qiladi boshiga chiqadi odamni shu darajadaki hattoki tilizni qismoqchi bo'ladi bular hozir mana shunaqa xavorijlar haqida gapiraversangiz shunday eshkallab chiqaverishadi ey sizga nima bo'lyapti nima deyapsiz bo'ldi ey ha deb havorijlar drs darslar havorijdan nariga o'tmay qoldi hatto sizni og'zingizga xo'jayinlik qilib oladi qarang bir odam biz o'tdiku mana ulamolar siyratida agar da'vat qilayotgan odamni tili o'zida bo'lmasa unaqa da'vat da'vat bo'lmaydi biri chiqib havorijlari gapiravermang deb tilini qilsaman desa bir chiqib murjiylarni gapiravermang deb tilini qisaman desa bu yoqdan tog'utlar chiqib jihodni gapiraverma tog'utni gapiraverma deb tilini qisaman desa odam nimani gapirishi kerak unda odam gapirayotgan odamni tili o'zida bo'lmasa erki o'zida bo'lmasa uni gapi gap bo'lmaydi hech qachon shuning uchun ham bunaqa narsalarda aytmoqchimanki shu havorijlarni mana shunaqa narsasiga parvo qilmaslik kerak yo'lga chiqqan odam ular odamga mana shunaqa xo'jayinlik qilaman deydi sizni davatingizga ham gapirmoqchi bo'lgan gapingizga ham hammasiga egalik qilaman deydi yumshoq bo'lsangiz shunaqa bo'lar bo'larekan demoqchimanda va oxiri u kishi ham mana samratun jundub ham bir qancha katta adatlik havorijlarni o'ldirdilar basrada ya'ni keyinchalik bu ziyod ibn abu suyan vafot etgandan keyin uning o'g'li ubaydullohni ziyod basraga voliy bo'lgan ziyodb abu sufyon asli kufaga ham basraga ham voliy edida ikki qo'li bilan ikki shaharni ushlardi dediku va yordamchi qilib qo'ygandi jundubni keyin ziyod ibn abu sufyon vafot etgandan keyin o'g'li ziyod basraga voli bo'lgan va u undanda otasidanda qattiq bo'lgan havorijlarga ulardanko' ko'pchiligini qamab tashlagan havorijlarni ko'pchiligini o'ldirgan shu o'ldirgan kishilardan biri uratib udayya mana o'tgan darsda aytdikku degan havorich kelib ubadulloh miziyodni oldiga haligini ot qavmini hud alayhissalomni qavminiga gapirilgan oyatlarni o'qib bergan. ayatan ta'basun va va idza batashtum batashtum jabbarin berganhamma yoqdan bino qurib tashlaverasizlarmi xuddiki abadiy qolayotgandek qilib hamma yoqdan san'at asarlari qilaverasizlarmi kuch ishlatsanglar zu'ravonlik bilan kuch ishlatasizlar deb ot qavmiga kelgan oyatlarni ot qavmiga kelgan oyatlarni nimaga o'qib bergan kelib mana musulmon voliylarga xilofatga o'qib bergan ular nima qildi shahar qurib hamma yoqda masjid qurgan madrasa qurgan shahar qurib hozirgi zamondagidek zamondagidekmnopra bino qurmagan masjid qurgan madrasa qurgan va nimalar qurdi mana zavodlar qurishdi kima zavodlar shuni e qilib qilibyaptida axir bu islomga foyda bo'ldiku bu islomga zarar bo'lgan deydiki uni o'qisa bo'lardi haqqi bor oyat u shuning yani uchun ham keyin mana ubaydulloh ziyod uni ushlaganda qatl qilgan hochga osib qatl qilgan qilganegan qo'l oyog'ini kesgan hatto shuni xotini yoki singlisi deyilgan o'shalarga ham odam jo'natgan ular ham ana shu meni akamni o'ldirding erimni o'ldirding qilib ziyodga abdulloh ziyodga takfir chiqarganda ayollargacha o'ldirgan deyilgan chunki ular ham o'tirib olib jamoat tutishi mumkin mana ali roziyallohu anhuni kim o'ldirtirdi ali roziyallohu anhuni aslida to'g'ri boshida abdurahmani mujim o'ldirdi o'sha o'ldirish şey, niyatida keldi lekin shuni dastaklagan kim abdurahmon muljim kufaga kelganda o'ldiraman deb bir havorij xotinga uylandi havorij xotinni uni otasini akasini ali roziyallohu anhu o'ldirgan bo'lganlar alam bor edi alidan havorij xotinni a keyin ana shu sovchi qo'ygandan keyin abdurahmon mji mahrim alini qoni dedi alini o'ldirsang mahrim shu dedi ko'ryapsizmi mana qarang xotinigacha demak bular tinch o'tirmaydi ayoligacha ya'ni shu ha, uchun ham keyin ayolini ham o'ldirgan orqasidan odam to'dalaydi bu erini ortidan deb shu yani, urati udayyani va uni akasi bo'lgan merdosib udayya degan ikkalasini ham o'ldirgan ayoligacha o'ldirgan bularni birinchi to'g'ri qaytardi undan nasihat qilgan o'zidan o'zi o'ldirib tushuntirgan lekin gapni olmaganda bular ammo uning akasi o'sha mirdos ibn udayya degan degan odam abu bilol deyiladi buni ahvoz mintaqasida chiqqan u havorilik qilib aslida u qamoqda edi birinchi basarada o'sha abdubaydulloh niziyodni qamoqxonasida qamalgan bo'lgan lekin qamoqdan chiqib ketgan ba'zilar aytgan qochib ketgan deydi ba'zilar aytadi de, kimdir uni o'sha chiqarib yuborgan rahmi kelib deydi judayam obid bo'lgan u chunki qamoqda ibodatdan boshini ko'tarmas ekan haligi qamoqxonani mas'ullarini rahmi kelib e shunday obidni nimaga qamaladi deb chiqarib yuborgan deyilgan shunday obidni deb bu ibodat yani. bu, qilaveradida bular mana shuni rasululloh ogohlantirganlarku deganlar sahobalarga aytganlar ularni namoziga qarasanglar o'zinglarni namozinglarni faqir sanab qolasizlar deganlar qiroatium ma qiroatikum ularni qiroatiga qarasanglar o'zinglarni qirotinglarni haqir sanab qolasizlar deganlar odam bu narsalarda aldanmaslik kerak yana takror aytyapman odamlar hozir o'zini haqligini shu bilan o'lchamoqchi bo'ladi yoki kimnidir haqligini e ahilani qo'lidan qur'on tushmaydi deydi ha qo'ldan ham quron tushmagan odiku peshonasi qo'tirib bo'lib ketgan sajda qilavergandan tizzalari eshakni tizzasidak bo'lib ketgan deyilgan ruku qilib sajda qilavergandan kiyimlari har doim hul bo'lib yurardi najas tegmasin deb tinmay kiyimini yuvib yurardi pokiza ya'ni hammasi boldirdan tepasiga kiyib yurardi nimani ko'ylagini sunnatga amal qilamiz deb shu darajada taqvodorlikdan sochini qirib yurishgan g'usulda suv tegmay qoladi peshonamizga deb sochini yaldirboshb' qilib yurgan aksari kallamizga suv tegmay qoladi terisiga deb g'usul qilsak deb ya'ni taqvoda hech qanaqa gap bo'lishi mumkin emas aytdikku xurmani yerda yotgan bitta xurmani bir yeb qo'ysa bir kelib kallasidan urgan ikkinchisini nima qilyapsan bu xurmani yeb birovni haqqi bo'lsachi bu deb holbuki rasululloh yeyman deganlar agar sadaqadan bo'lmaganda yerdim deganlar zimmiyni cho'chqasini o'ldirib qo'yib birovni cho'chqasi o'ldirib qo'yding bor to'la uni degan kechirim so'ragan borib bunaqa taqvoda ularga gap yo'q bo'lgan xullas mana shunday qilib kimdir rahmi kelib uni qo'yib yuborgan deyilgan qamoqdan keyin oxiri ushlab o'ldirilgan baribir ho'p keyin o'sha qamoqdan qochib ketganda mana aytyaptilarki u ashoblari o'ldirilganda qochib qoldi boshida keyin ahvozda jamlangan o'sha yerda merdosni o'sha merdos yuqoridagi uratudayan akasi shuni atrofida qirqta odam to'dalangan birpasda mana qarang qirqta odam to'dala o'ldi o'ziga keyin abubaydulloh miziyod ularga bir armiya jo'natdi ikki mingta odam qarang qirqtaga ikki mingta subhanalloh ularga ibn haysin at tamimiyni amir qilib jo'natdi va xavorijlar lekin o'shanda g'alaba qilgan avvalida g'alaba qilgan ular subhanalloh qarang qirqta odam ikki mingta odamdan g'alaba qilyapti bu ollohni fitnasi ularga o'zini haq deb o'ylaydi ana shunaqa paytda istedroj istedroj degani aytamizu bir odam masalan tepaga ko'tarib yiqitish uchun ko'tarasiz uni yaxshiroq tushsin deb ya'ni istidraç diken, ana shunaqa paytda ko'pchilik odam o'zini olloh meni yaxshi ko'ryapti men haqman deb o'ylaydi holbuki olloh uni yaxshilab yiqitish uchun ko'tarayotgan bo'ladi hozir qirqta odam ikki mingta odamdan g'olib kelib qo'yishi odamni fitnalab qo'yadi men bir katta bo'lsam bo'lsam kerak deb o'ylaydi odam mana shunday bo'ldi ham mana biz mana ko'rdik buni yaqin tariximizda mavsulga kirilganda tuntar'ay bo'lib kofirlar qochib ketdi qarang mavsulga kirishgan paytda mana keyin ana shunda ular o'zidan ketib qoldi biz haqmiz deb hamma yoqda kallani kesib hammaga taklif chiqarib mana bizni oldimizda kofirlar turolmayapti deb bu ollohni bir fitnasi sinovi bo'lar ekan bu narsa xoorijlar ana shu jangda g'alaba qozondi asak degan mintaqada bo'ldi shunda ularni biri aytgan qarang she'r aytgan ekan sizlar davo qilgan mingta mo'min ularni osak degan shaharda bizni qirqtamiz o'ldirdiku degan qarang o'zidan ketdi mana qarang sizlar davo qilgan mingta mo'minni deyapti demak horijlar mo'min demaganda de ularni kofir degan ularni sizlar davo qilgan mingta mo'minni deyapti olsak degan joyda bizdan qirqtasi o'ldirdiku yo. yolg'on aytdilar shuning uchun ham sizlar qilgan davoyinglarda ya'ni mo'min bo'lmagan ular deyapti qarang mana yutilgani uchun mo'min emasimish ular mo'min bo'lsa yutilmasligi kerak ekan sahobalar ham yutildiku o'rnida janglarda kim aytdi mo'min bo'lsa yutilmaydi deb de? kim aytdi yutgan odam har doim ana shunaqangi mo'min bo'ladi deb ana shu tushuncha hozir ko'pchilikni aldab qo'yyapti hattoki qarang havorij bo'lmasa ham murjiylarni ham shu shuncha aldab qo'yadi yaqin chig'ib bir kishi gapirib yotdi mana bularni birontasi deydi mana bular bir bahsga deydi chiqib bular bahsda yengib qo'ygan yo'q deydi kim aytdi bahsda yengib qo'yishlik haq alomati deb bahs qilish o'zi haqlik alomati deb kim aytdi aslida yengb qo'ygan degan gapi ham yolg'on hech kimni yengib qo'ya olgani yo'q salommillalar yon chiqib lekin endi shunday bo'lgan taqdirda ham deyapman de. kim aytdi bir odam yengib qo'ysa g'olib bo'laveradi deb qiziq joyi o'sha odamlarni o'zi imom malikni so'zlarini gapirib yurgan biz ham gapirganmiz uni imom molik bir odam kelib u kishini oldiga bahs qilamiz deganda yutib qo'ysam nima qilasan deganlar ergashaman sizga sen yutib qo'ysangchi ergashasiz menga degan de. uchinchi odam kelib ikkalamiz ham yutib qo'ysachi degan de. unga ergashamiz degan de. imom bolik aytganlar shunda har qachon bir odam bir odamdan kuchliroq tortishuvchi bo'lib kelaversa biz dinimizni o'shanga topshirib ketaveramizmi tortishuvlig uchun degan dinni tutrug'i qoladimi bu ahvolda kim kuchli bo'lsa o'shanga ergashib ketilaversa ya'ni bu asos emas inson bir joyda yutib chiqishligi g'olib bo'lsa haqligiga u munozarada yutib chiqadimi jangda yutib chiqadimi undan qat'i nazar bu tushuncha noto'g'ri tushuncha hozir xavorijlarda ham aldagan narsa mana shu bo'lyapti qarang mana yolg'on aytdinglar sizlar u ikki mingta odaminglarni musulmon deb deyapti nega chunki yengilgan mish ular ana shu sizlar hovorij deganlar o'zi mo'min deyapti nega ular yutgan imish chunki qiqta bo'lib ikki mingta odamdan g'alaba qilgan emisho'zinglar bilganinglardek mana ozgina jamoat boi ya'ni o'zi haq aqli kam bo'ladi shunaqa haligi davo Ha. aksar havorijdaana shu davo bor qarang o'zi haq ahli kam bo'ladi va kam bo'lsa ham g'olib bo'ladi keyin haligi oyat bo'ladi gazakiga dori bo'ladi qancha qancha oz jamoatlar borki haqdagi ko'p botil jamoatlardan g'olib keladi ko'ryapsizmi qarang shunday gazakaga dori ki bo'lib ana shu oyat tushadi ularga keyin ana shuni aytyapti ular hozir mana o'zinglar bilganinglardek ana shu ozgina jamoat haq ahli o'zi bizmiz deyapti ko'p boshqa jamoatlardan bizga nusrat beriladi deyapti xuddiki haligi tolutga o'xshatishyapti o'zlarini ozgina jamoat bo'lib tolut katta joludni askarlarini qirib yubordiku va badrda mana musulmonlar ozgina bo'lib uch yuzta bo'lib uch yuz o'n beshta uch yuz o'n uchta mingta kofirni işte qirib yuborishdi qochirib tun qilib hunayn jangida boshqa jang hop hunaynda mayli ko'p edi musulmonlar boshqa janglarda mana ahzob jangida kofirlar qochib um, ketdi o'n mingta bo'lsa ham ana shuni o'ziga tushiryapti keyin fitnani ko'ryapsizmi subhanalloh nimaga odam mana shunday adashar ekan mana yani qarang qur'on sunnat bilan odam adashib qolishi mumkin nimaga adashadi qur'on sunnat bilan haqni o'lchovini noto'g'ri o'lchovlarni qo'yib o'lchagani uchun haq mana bunaqa narsalar bilan o'lchanmaydi kim g'olib bo'lishi kim mag'lub bo'lishi ana shunaqa narsalar bilan me'yor qilinmaydi kimni haq kimni nohaqligini bilish uchun u odamni manhajiga aqidasiga qaralinadi uni gapirayotgan gaplarini birov gapirganmi rasululloh gapirganmilar sahobalar gapirganmi shu gaplarni ana shunga qaralinadi u yutib chiqish yutqizib qo'yish u narsalar bilan o'lchanmaydi jamoat ko'pligi kamligi kim mana shu bilan o'lchasa adashar ekan hvorij bo'lsin murjiy bo'lsin kim bo'lganligidan qat'iy nazar kalkulyator mullalar bor hozir kalkulyator mullalar ya'ni ana shu kalkulatorni olib olib o'lchaydi men deydi mingta de qori chiqarganman sen nechta chiqarding men deydi falon madrasa qurdim deydi ming yildan beri imomman sen nechi o'zi deydi xalqqa xizmat qilding buni xavorij qilar ekan murjiy qilar ekan shaytonni ikki shoxasi kalkulyator ikkalasi ham mana shunaqa kalkulyator mulla deyiladi bularni bunaqa qilib o'lchanmaydi hech qachon odamni haq nohaqligi biz buni o'zimizni foydamizga ham ziyonimizga ham boshqalarni foydasiga ham ziyoniga ham aytamiz hech qachon o'zimiz ham mana shunaqa qilmaymiz mana men paloncha kitobdan dars berib qo'ydim sen nimani dars berding demak men haqman ana shunaqa o'lchanmaydi hech qachon bu ishni qilsak agar o'shalardan farqimiz qolmaydi keyin odamni haqligi uni qilayotgan mana bunaqangi ishi ko'p kamligi bilan o'lchanmaydi hech qachon ya'ni xullas boshida g'olib bo'ldi mana shu merosuadean keyin oxiri u ham o'lgan baribirijlar badaviy qo'pol odamlaredi eyapti arobiy badaviylar edi ular ular iymonda shiddatni izhor qilishardi o'zlaricha ya'ni haligi iymon shijoatni izhor qilardi deyapti va lekin o'sha o'zini kallasidagi gapdan boshqa narsaga qanoatlanmasdi ya'ni miyasi qulflanib qolgan robortga aylanib qolganda haligi programmalashtirilgandek miyasidagi gapdan boshqani qabul qilmaydi bu ham faqat havorijlarni aybi emas shu o'z navbatida bilib olaylik murjiylar ham shundan qolishmaydi hech qachn hozirgi mana bizni odamlardagi saroy millalarni qarang mana o'shalarga ergashayotgan odamlarni qarang xuddi shu ahvol shunday programmalashtirib qo'yilgan bitta gapni chaynalaveradi chaynalaveradi boshqa narsaga o'tmaydi va bu narsani osonlik bilan o'zgartirib bo'lmasdi deyapti ular musulmonlar ko'p bidatlar paydo qilib yubordi deb o'ylardilar ya'ni musulmonlar avvalgidek bo'lmay qoldi ko'p yangiliklar chiqib ketdi bidatlar chiqib ketdi deyishardi oib chiqib ketdi buni hech kim yo'q demaydi lekin kofir deyishga asosmi endi shu chiqib ketgan bidatlar rostdan ko'p bidatlar chiqdi lekin bular kofir deyishga asosmas edi yoki xalifaga xuruj qilishga asosmas edi va usmon affonga hatto ayb qilishardi tuhmat qilishardi u kishiga ya'ni kofir deyishdi u kishini ali ibn abu tolibni xatolarda ayblashdi balki kufrda ayblashdi u kishini ham aliga xayrxohroq edi oxiri keyin moviyani roziyallohu anhuni u kishi sulhini qabul qilgandan keyin ey siz ham aynidiz deb keyin haligi ham taklif chiqarishgan va ular o'ylardiki odamlar faqat ikki qismga bo'linadi derdi mo'min bor kofir bor boshqasi yo'q derdi hozir ham xuddi shunday ularni aytamizu haligi xuddii sssr zamonidagi haligi to'qsoninchi yillardagi oq qora televizorlar bo'lardiku boshqa rangni ko'rsatmaydi ularni miyasi ana shunaqa ishlaydii faqat oq bor qora bor ana shu sssr zamonidagi televizorga o'xshaydi kallasi ularni boshqa rangni ko'rsatmaydi ya'ni mo'min bor kofir bor ey odam uni o'rtasida axir ah, yetti xil rang bor kimdir oqqa yaqin kimdir qoraga yaqin kamalak rang bor yo'q tushunmaydi uni chunki o'sha uşa, kallasi o'shanda qolib ketgan eskicha fikrda yani ana shunaqangi faqat oq ok bor kofir bor evet. haligi ki, oyatlar keyin bular gazakaa dori bo'ladi mana oyatda aytyaptiku axir olloh haq bor haqdan keyin hamma narsa zalolat boshqa hech narsa yo'q haqdan keyin boshqa hamma narsa zalolat deganda bu yerda asos ikkita asos gapirilinyapti lekin o'sha haqdan chiqib zalolatga ketguncha ham baribir tomdan tash tushgandek zalolat bo'lib qolmaydi o'rtada qancha bosqichlar bor yana oqdan chiqdimi birdaniga qora bo'lib qolmaydi hech qachon masalan kun bor tun bor deymiz to'g'rimi bu kun bor tun bor degan hech qachon shom vaqti bilan bomdod vaqti borligiga teskari keladimi asosiy degan ma'noda aytilinadi kun bor tun bor dunyoda asos shu lekin o'sha kunni ham necha xil taqsimi bor axir quyosh chiqish sho'ruq vaqti bor zuho vaqti bor quyosh tikkelish vaqti bor asr vaqti bor botish vaqti bor kechqurun ham xuddi shunday quyosh botgan bilan shom vaqti bor shafaq yuqolish xubton vaqti bor zim ziyo bo'lish kechani yarim vaqti bor keyin tong subuhi kozib bor undan keyin subuhi sodiq bor keyin shuruq bor yana qancha taqsimlar bor to'g'rimi kun bor tun bor degani hech qachon bunga teskari emasku ana shunga o'xshab bu narsalarni tushunmaydi hovorijlar iymon bor kufr bor to'g'ri bu lekin o'sha iymon bilan kufrgacha bo'lgan bosqichda mana qancha bosqichlar bo'ladi bu narsani gapirsangiz ular keyin kallasi ishlamay qolganda menga falsafa qilma deydi menga kechqurun bomdoddi deb deydi kim qaydagi -de gaplarni aytib -tı, boshni aylantirma falsafa qilma deydi bu falsafa emas bu islomdagi asoslar bu shunaqa tushunish kerak buni buni dalili masalan qarang o'sha oyatda siz bilgan oyat olloh aytib qo'yibdio haqdan keyin hammasi zalolat degan olloh shu qur'onda yana aytib hum lil -kufri yavma itin, lil idin aqrabu iymon degan bunga nima deysiz endi bir toifa haqida munofiqlar haqida olloh aytyaptiki ular shu nifoq gapini gapirgan kunida iymondan ko'ra kufrga yaqinlashdi deyapti nima deysiz endi bunga mana qarang iymonda bo'lmasa iloki kofir bo'lsa hozir oyatda nimaga olloh iymondan ko'ra deyapti qarang kufrga yaqinlashdi deyapti ana shu oyat dalilki yuqoridagi oyat haqdan keyin hammasi zavolat degan oyat siz tushunganday emas demak chunki shu oyatda aytgan olloh mana oyatda ham aytyapti kufrdan chiqib iymonga yaqinlashish bor ekan iymondan chiqib kufrga yaqinlashish bor ekan odam ikkalasi o'rtasida yuraverar ekan oxiri bittasga uchib qoladi yo iymonga yok kufrga shuning uchun emasmisan demak kofirsan unaqa gap to'g'ri bo'lmaydi hech qachon shuning uchun hamshuning uchun ular o'ylashardiki qaysiki musulmon ularni fikrini o'ylamasa u kofir deb o'ylashardi tavba qilish kerak u va Uh, paydo qilgan ishlaridan baroat e'lon qilish kerak usmon ali paydo qilgan ishlaridan ya'ni o'tmishiga ham takfir chiqarish kerak ana shu ham aytdiku haorijla illati siz o'tmishingizga takfir chiqarmaganingizcha mo'min bo'lmaysiz deydi sahobalarga ham shuni aytgan ular o'tmishinglarga takfir chiqarmasanglar mo'min bo'lmaysizlar degan mana shu tushunchani tushunmagandanda axir sizga hozir kelib aytadi masalan alhamdulillah hozir tavhidni tushundik bir vaqtlar tushunmagan to'g'rimi tavhidni musulmon dedik namoz o'qirdik ro'za tutardik lekin hozir tushunganimizdek tushunmasdik tavhidni to'g'rimi deydi ha deysiz demak sen o'shanda kofir bo'lgansan deydi o'zing aytyapsanku hozir tushungandek tushunmagansan tavhidni to'g'rimi demak o'shanda kofir bo'lgansan sen deydi çün tan ol deydi o'zi keyin aytadi men ham o'shanda kofir bo'lganman bugun tushundim deydi ana shuni endi hozir sahobalarga ham qo'llagan ular shunda aytdiku ali roziyallohu anhu men harob bo'libman xor bo'libman unda yoki ibn abbos aytganlar shunaqa deb agar men rasululloh bilan yurgan o'tmishimni takfir chiqarsam deganlar shuncha jihodimga endi hozir ham ho'p mayli sahobalar endi o'tmishiga takfir chiqarsa sahobiyligiga takfir chiqarish kerak bo'lib qolgan bu to'g'ri emas endi hozir siz shunaqa qilishingiz kerakmi bugun tavhidn tushungan bo'lsangiz kecha tushunmagan bo'lsangiz kechangizga takfir chiqarishingiz kerakmi yo'q chunki aytyapmizku mana inson iymonga kirishligi u bosqich bosqich bilan bo'ladi bu o'sha bir bosqichga kirganda ham lekin mo'min bo'ladi odam komil bosqichga borgandagina inson mo'min bo'ladi deyilmaydi endi sen aytgin bu ahvolda ertaga buguningdanda yaxshiroq tushunsang tavhidingni buguningga ham taklif chiqarishing kerak bo'ladiku keyin o'lib chi agar hozir ertaga yetmay bugun kofir bo'lib o'lgan bo'larimi ko'ryapsizmi shunaqa tanohuzga tushib qoladi bu shuning uchun inson iymonni birinchi bosqichiga qadam qo'ygandayoq uni mo'min deyiladi qanday chala iymoni bo'lsa ham har holda qadam qo'ydi iymonga o'shanda mo'min deyiladi u o'lib qolsa mo'min bo'lib o'ldi deyiladi e illoki komil iymonga borib yetsagina o'shandagina mo'min deyiladi deyilmaydi uni ular lekin ana shunaqa o'ylardi bu ham o'sha nimadan kelib chiqyapti shuncha yuqorida aytganimizdek iymon bilan kufrni taqsimlarga bo'linishini xilma xil bo'limlarga bo'linishini tushunmaslikdan ya'ni faqat oq bor qora bor degandan oqdan chiqdingmi qorasan deydi ya'ni xullas musulmonlar ulardan ko'p balolarga yo'liqishdi ular musulmonlar qonlarini muboh sanashardi va shijoat yani va qurbonlik ruhi bilan urushishardi deyapti ya'ni o'zini ayamay urishardi ular qirqta odam qarang ikki mingtaga g'olib kelib o'tiribdi va ana shuni keyin o'zlaricha shahodat deb sanashardi va janglarida ko'p balolar qilishdi bular va ularning ibodati xushuda ibodatlarni uzun qilishlikda zarbi masal edi lekin deyp yuqorida aytganimizdek qushuv bilan ibodat qilib uzun namozlar o'qishardi va ko'p rivoyatlar ularni bunaqangi fazilatlari haqida ya'ni fazilat en desakd endi qo'shni ochidagi shunaqangi ko'p rivoyatlar kelgan she'rlari shijoat bilan odamlar shijoatini qo'zg'ab peshqadamlikka targ'ib qiladigan she'rlari to'lib toshib yotibdi ya'ni mana shu narsa ham qarang takfirchi havorijlikka insonni yetaklaydigan narsalardan biri hozir biz mana shu narsani ogohlantiryapmiz buni ko'rdik biz yashadik shuning uchun ogohlantiryapmiz o'tirib olib dars qilmay ilm olmasdan hissiyotni qo'zg'aydigan gumbur gumbur nashidalarni eshitaverish işte odamni xavojilikka yetaklaydi yaxshilab mana shu gapni quloqqa quyib olish kerak bu narsani hozirgi kunda odamlar tushunmayapti xatarini haligacha nashida gunoh emas lekin ana shunaqangi ko'pirish insonni havorislik takfirchilik o'zini bosolmay qolish ana shunga qarab yetaylaydi ko'p odamlarni uchratganmiz kufr yurtida yuribdi o'zi qarang kufr yurtida nashidani haligi gumbur gumburini qo'yib well olgan moshinasiga keyin ana shunaqa gumbur gumbur qilib ketaveradida o'zidan ketib qolib havorij tabiat bo'lib ketib ko'plari kerak bo'lsa shun deb qamalib ketib keyin gumbur gumbur nasidasini deb jang maydonlarida qarasangiz mana ko'rdik ana shu mana havorij tabiat odamlarda va ha haqiqiy havorijlarda nashidaga urg'u berish ko'p har hafta bitta nashida chiqarishadi gumbur gumbur endi nashidasini eshitgan odam rostdan ham haligi odamni qo'zg'atib qo'zg'atibyuboradi bu qo'zg'atish ayb emas qo'zg'atish kerak sahobalar ham nashidalar aytib janglarda qo'zg'agan lekin iymon bilan ilm bilan shunchaki nashida bilan gumbur gumbur bilan emas buni takfirchi havorijlar qilsa buni mana hizbylar ham qiladi gumbur gumbur gumburmuzikani qo'yib olib davat qiladi o'zi gapirayotgan gapni tayni yo'q qarasangiz lekin tagidagi gumbur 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 muzikasi bilan odam bir narsa bo'lib ketyapmiz deb o'ylaydi o'zini xalifa deb o'ylaydi butun dunyolarni egallab ketyapmiz deb o'ylaydi muzika qilgan ishni işte, o'sha gumbur gumbur nashida ham qiladi me'yordan oshib ketsa agar ilmsizlik bilan ana shu quruq nashidachi bo'libolinsa aytdikku mavahannama degan nashidani qo'yib oladida keyin o'zi qarasangiz haligi bir boshiga balo kelib qolsa tum tarag'ay bo'lib qochib yuboradi lekin nashuni eshitgan vaqtda dunyoni buzib yuboraman deb o'ylaydi butun dunyolarni fath qilib yuborayotgandey his keladi o'ziga ko'pirib ketadi o'zicha hamma yoqda yakson qilib yboryotgandy bo'lib bir kofir kelib bir ikkita dubinka bilan bir ikkita kallasidan solsin tum tarag'ay bo'lib yalinib yalanadi kechiring kechiring deb iymon bilan ilm bilan olinmagan hissiyot shuni bilaylik mana pand beradi bu quruq nashidi bilan ana shun kinolar ko'rish bilan bunaqangi olingan hissiyot hech qachon iymon bilan il bilan olingan hissiyotga teng kelmaydi u mana shuni aytyapti qadimdan ularni sherlari bo'lgan mana yuqorida ham qarang qirqtasi ikki mingta musulmonni o'ldirib yuborgani uchun endi o'ldirib yubormagan bo'lsa ham qisqasi mag'lub qilgani uchun birdaniga nashidni to'qib yubordi يقتلهم بأسك أربعون كذبتم ليس ذاك ما زعمتم ولكن الخوارج مؤمنون هي الفئة القليلة كما علمتم على الفئة الكثيرة ينصرون بردا ناشيز تقول قري كم رجل مرقل بنا هبو ديمك يخشنا رسم مس شنو قايني ناشيدا نخسيات خوز غورش إلهم سيد يعني هذا كنده إن ناشيدة كي ميديا ساخسة ده تصور بار tasvir endi shunaqangi kadrlarni ishlashadiki haligi dong'illagan bir muzikalarni qo'yib xuddiki haligi gollivud hollivud bo'lib ketadi qarasangiz ishlab chiqarayotgan narsalari ana shuni keyin katta bir ish neb o'ylaydi mana shu narsani biz qaytaryapmizshu uchun bizda bizani darslarga ham mana shunaqa qilishini odamlarni premyera deb chiqadi gumburtib ketadi bir joy portlaganday bo'lib qarasangiz nima ekan deydi ko'rgan odam odam uyalib ham ketadi uni qilayotgan ishiga qarab bir yosh bolani ishini qiladi nima kerak mana shu narsa quruq <gürük> haligi vahima bu gapni qarasangiz oddiy gap o'zi xullas mana shu narsalar odamni havorijlikka etaadigan illatlardan bu ya'ni bu biz illatini aslida bir yana aytaman o'sha narsani aytdik yana bu zarar emas takror takror aytaversak hammasini shu kalavasini uchib rasululloh sollallohu alayhi vasalam bitta hadisni tushuntirib berganlar buni va tojibuhum anfusuhum deganlar ana shu narsani tushunib olsanglar inshaalloh havorij bo'lmaydi odam odamlarni ajablantirib qo'yadilar ular va keyin nafslari ham ularni ajablantirib qo'yadi deganlar ana shu hozirgi kunda gumbur gumbur qasr qusur qilayotganlar ko'pchiligi -like, odamlarni ajablantirib qo'yish kasaliga mubtalo bo'lgan ya'ni mashaalloh desa hamma layk like, bosib qo'ysa keyin u kadriga videosiga uni zo'r qildingiz desa odamlarni ajablantirib qo'yish illatiga mubtalo bo'lgan qalbida ana shunaqa hiss bor odamlarga yoqish hirsi ya'ni shuning uchun shunaqangi kadrlardan foydalanish shunaqangi musiqalardan foydalanish musiqalardan va keyin aytdik mana shunaqangi o'zini tutish hattoki masalan haligi mujohid qilib ko'rsatib o'zini nimchalar kiyib olish ichida har xil cho'ntaklari bor o'zini mujohid qilib ko'rsatib soch qo'yib olish masalan o'zini shijoatlik ko'rsatib kofirni qo'rqitaman deb ana shunaqa illatlarga mutalo bo'ladi odamlarni ajablantirib qo'yib keyin nafsi ham o'zini ajablantirib qo'yadi sunnat sunnatami bu narsalar kerak emas sunnat bo'lsa ekan soqol qo'yish bunda odamlarni ajablantirasizmi ajablantirmaysizmi qo'yasiz soqolni lekin soch nimchalarni kiyib olish xuddiki o'zini mijohni ko'rsatib yokihal e aytganimizdek e, gumbur gumbur qilib nashidani qo'yib olish sunnatmi bu narsalar sunnat emasku bu odamlarni Adam, ajablantirishdan boshqa narsa emas bu odam odamlarni ajablantirgandan keyin o'zini nafsi uni ajablantirib qo'yadi ya'ni o'zidan o'zidan ketib qoladi o'zini kim nima deb o'ylaydi odam qarabsizki bu xavorijlikka qarab ketadi ekan odam mana shunaqa paytda